Mana endi Ash'ariylar va Maturidiylar haqida aytilgan payg'ambarimizning bashoratlari. Ash'ari aqidasi haqida ham hadis bor, Maturidi aqidasi haqida ham hadis bor. Hofiz ibn Asakir o'zining Tabiyinu Kazbal Muftari kitobida İmom Hokim o'zining Mustadrokida Alloh boshqa bir qavmni keltirurki, Alloh ularni yaxshi ko'rib, ular Allohni yaxshi ko'rurlar oyati nozil bo'lganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Musa Ash'ariga qarab turib, ular seni qavming dedilar. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum va yuhibbunahu adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah va la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ey mu'minlar, sizlarning ichingizdan kimda kim dinidan qaytsa, Alloh boshqa bir qavmni keltirurki, Alloh ularni yaxshi ko'rur. Ular Allohni yaxshi ko'rurlar. Ular mu'minlarga hokisor, kofirlarga esa qattiq qo'l, biror malomatgo'yning malomatidan qo'rqmay, Alloh yo'lida kurashadigan kishilardir. Bu Allohning fazli marhamati bo'lib, o'zi xohlagan kishilarga berilur. Alloh fazli karami keng bo'lgan zotdir. Ya'ni Alloh bir boshqa qavmni olib keladi, ular Allohni yaxshi ko'radi, Alloh ham ularni yaxshi ko'radi oyati tushganda Rasululloh aytibdilar, "Ey Abu Musa, ular sizni qavmingiz" deyapdi. Ash'ariylar. Imomi Ash'ariyni kimlari? Bobolari. Mana shu hadisni Ibn Asokir va Imom Hokim o'zlarining kitoblarida keltirgan. Ash'ari aqidasiga bashorat berilyapti hadisda. Rasululloh aytdilar, "Ey Abu Musa, ular seni qavming" deb qo'llari bilan Abu Musa Ash'ariga ishora qildilar. Imom Hokim aytadi, bu hadis Imom Muslim shartiga ko'ra sahihdir. Bu hadisni Imom Tabari o'zining tafsirida, Ibn Abu Hatim, Ibn Sa'd o'zining Tabaqotida, Imom Tabaroniy o'zining Mujammal Kabirida zikr qilib o'tgan. Imom Haysamiy o'zining Mujammal Zawoid kitobida bu hadisni rivoyat qilgan kishilar sahih hadislarni rivoyat qiluvchi kishilar deyilgan. Xulosa, Ash'ari aqida haqida hadis bor ekan. Qushayri rahimahulloh aytadi, Imom Abul Hasan Ash'ariga ergashganlar uning, ya'ni Abu Musa Ash'arining qavmlaridandir. Chunki biron bir payg'ambarga qaysi bir o'rinda biror qavm izofa qilib, qo'shib aytilsa, u izofa bilan u payg'ambarga ergashganlar iroda qilinadi. Shunga ko'ra sahobiy Abu Musa Ash'ariga sening qavming deyilganida uning qavmidan bo'lgan Abul Hasan Ash'ari va u kishi ergashganlar tushuniladi. Buni Imom Qurtubiy o'zining tafsirida ham aytib o'tgan. Imom Qurtubiyni tan olamizmi? Imom Qurtubiyni tan olamizmi? Birodarlar, mufassirlar aytilganda bu kishi ata aytilmasdan qolmaydi. Ash'arilar haqida bashorat bor ekan. Xo'p, Imom Bayhaqiy aytadi, Rasulullohdan bo'lgan bu xushxabar Imom Abul Hasan Ash'ari rahimahullohda topilgan ulug' fazilat va sharafli martaba tufaylidir. Chunki Abul Hasan Ash'ari rahimahulloh Abu Musa Ash'arining qavmidan va zurriyotlaridandir. Alloh taolo ularga yuksak ilm bergan, sunnatni kuchaytiruvchi, bid'atni yo'q qiluvchi, hujjatni qoyim qilib, shubhalarni ketkizuvchi qobiliyatni, rizqni ato etgan. Bu so'zni ham Ibn Asokir o'zining Tabiyinul Kazbul Muftari kitobida keltirgan. Imom Buxoriy ham o'zini sahihida Ash'arilar va Yaman ahlini kelishi bobida ham zikr qilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ash'ari va Maturidi e'tiqodida bo'lgan kishilarni maqtaganlar. Voy, qana qilib maqtaydi? Qali tug'ilmagan odamni qana qilib maqtaydi? Mana eshitdinglar, Abu Musa Ash'ariga seni zurriyotingdan deyapti. Imom Ahmad, Bazzor, Tabaroniy va hokimlar rivoyat sahih sanad bilan rivoyat qilgan hadisda, rivoyati sahih bo'lgan hadisda Rasululloh aytadilar. La toftahannal Qostantiniyatu fala ni'mal amiru amiruha fala ni'mal jayshu zalikal jaysh. Albatta Qostantiniya fath qilinadi. U lashkarning amiri qanday ham yaxshi amir, u lashkar qanday ham yaxshi lashkar.
Bu siz bilan biz akidamizda bo'lgan Sultan Muhammad Fatih haqida aytilgan bashorat oldi. Konstantinopolda o'qiganmiz, Vizantiyskiy imperiyaning poytaxti. Nasroniylarni eng katta shaharlaridan. Mana Rasululloh maqtayaptilar. Konstantiniya fath qilinadi. Ne kadar zor amir o'sha ochoq fath qiladigan amir va ne kadar zor qo'shin u qo'shin deganida bilasizlarmi, necha marta musulmonlar ana shu Konstantiniyani fath qilishga qo'shin jamlab borgan. Tobiylar, taba tobiylar 11 marta musulmonlar katta qo'shin bilan borgan ololmagan. Chunki mana shu 11 ta qo'shin va uning qo'mondonlari hadisda aytilgan bashorat meni ustimda haq bo'lsin. O'sha zo'r amir men bo'lay deb harakat qilgan. U amir bilan borgan qo'shin zo'r qo'shin biz bo'laylik deb borgan, lekin ololmagan. Oradan necha yil o'tdi? 800 yil o'tgandan keyin Sultan Muhammad Fatih fath qildi. Endi shuni aytsak, endi bu hadisi zaifda turibmiz. Hali Konstantinopol fath bo'lmabdi emish. Ya Imom Navaviy, Imom Zahabiylar bu hadisni sahih deb tursa, Sultan Muhammad Fatih birodalar mana 250 mingdan ziyod askar bilan borgan. Ana shu 250 ming askarlar ikkita aqidada bo'lgan. Maturidiyda bo'lgan, Ash'ariyda bo'lgan. Rasululloh amirni maqtayaptilar va qo'shinni aytayaptilar. Chunki faqatgina amiri zo'r deganida faqat Maturidiy aqidasi bo'lib qolardi-da. Endi qo'shin ham maqtaldi. Qo'shinni birodalar, katta qismi Maturidiy, yana bitta katta qismi Ash'ariy bo'ladi. Endi agar Maturidiy va Ash'ariy aqidasi buzuq bo'lsa, payg'ambarimiz maqtagan bu maqomga ular erishamadi. Alloh taolo avvalgi davrdagi 11 ta qo'shinga bermadi. Hammasi musulmon edi, lekin bularga berdi. Shu hadis ham bizning Maturidiy aqidamizni to'g'ri ekaniga dalil birodalar. Ikkilanmanglar.